u sizga mutlaqo ko'rinmaydi hidini ta'mini ham sezmay qolasiz ammo shunday zaharli va xavfliki bir foizi insonni nobud qilishga qodir qish kunlarida nosos qo'lbola isitish pechlaridan foydalanish yoki dudburonlarning to'lib qolishi xonani o'z vaqtida shamollatmaslik oqibatida butun bir oila ushbu yovuz qotil qurboniga aylanishi hech gap emas ko'mir tabiiy gaz boshqa turdagi yoqilg'ining to'liq yonmasligi natijasida yuzaga keladigan is gazi qonimizdagi gemoglobin bilan juda tez birikadi va tanadagi barcha to'qimalarga kislorod yetishmasligi kuzatiladi agar zudlik bilan yordam ko'rsatilmasa bir necha daqiqa yoki soniyada o'ta ayanchli hodisa ro'y beradi 2021 yilda is gazidan zaharlanish bo'yicha 75 ta holat qayd etilib ularda 67 kishi jabrlandi 128 nafar fuqaro hayotdan ko' havo va gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq bir yuz qirq uchta holat o'ttiz besh kishining umriga zomin bo'ldi ikki yuz ellik nafar fuqaro turli darajadagi kuyish jarohatlarini oldi ikki ming yigirma birinchi ikki ming yigirma ikkinchi yilgi isitish mavsumida is gazdan zaharlanish holatlari o'ttiz to'qqiztani tashkil etib unda yigirma to'rt kishi jabr ko'rgan bo'lsa ellik bir nafar fuqaro ko'rinmas qotil qurboniga aylangan havo va gaz aralashmasi chaqnashi oqibatida yuzaga kelgan 42 ta favqulodda holatda 10 kishi bevaqt vafot etgan bo'lsa 105 nafar fuqaro turli tan jarohatlarini olgan bugun transport vositalarida keng qo'llanilayotgan metan gazi ham o'zimiz yoki atrofdagilar halokatiga sabab bo'lishi mumkin ayniqsa avtomobillarga yoqilg'i quyish shaxobchalarida xavfsizlik qoidalariga amal qiling gaz balonidagi me'yordan ortiqcha quyilgan yoqilg'i bilan siz aksincha umr yo'lingizni qisqartirishingiz hech gap emas 2021 ming yigirma birinchi yil mobaynida qoraqalpog'iston respublikasi toshkent shahri va viloyatlar bo'yicha avtomobillar bilan bog'liq jami o'n uchta chaqnash holati qayd etilib ularda 18 kishi tan jarohati oldi 4 kishi portlash oqibatida hayotdan ko'z yumgan hurmatli yurtdoshlar bu raqamlar barchamizni hushyor torttirishi kerak unutmang nosoz isitish moslamalari yoki ularni noto'g'ri qo'llash mavsumiy profilaktik ishlarni o'z vaqtida bajarmaslik gaz quyi shahobchalarda mavjud me'yor va talablarga amal qilmaslik bir so'z bilan e'tiborsizlik nafaqat o'zimiz balki yaqinlarimiz hayotiga ham Nokta koyuşu mümkün.